tavba ve istiğfarın fazileti hakkında toxtalib o'tmoqchimiz. Hakikaten ham azizlar, tavbani o'rni İslam'da juda büyük. Ma'siyat dengizi ichra şiddetli günahlar to'lqiniyu, umidsizlik dovuli o'rtasida ba misoli bir has cho'p misoli u yoqdan bu yoqqa chayqalib cho'kib ketish xavfi ostida qolgan ojizu notavon bechora bandalar tavba qilish orqali omonlik va najot sohiliga yetisharkanmiz. Tavba qilish imkoniyati Alloh taoloni biz bandalarga ato etgan eng beqiyos ne'matlardan biri ekan. Endi biz yuqorida aytganimizdek albatta tavba birinchi o'rinda xolis tavba bo'lish uchun, pushaymonlik tavbasi bo'lish uchun tavba haqiqiy maqomida me'yoriga yetishligi uchun 5ta shartga rioya qilish lozim ekan. Birinchisi, tavba Alloh azza va jalla uchun xolis bo'lishi va Allohni yaxshi ko'rish, uni ulug'lash, savobini umid qilish va azobdan qo'rqishdan kelib chiqqan bo'lishi lozim ekan. Dunyo matosidan biror narsaga erishish uchun yoki biror kishiga yoqish maqsadida bo'lmasligi kerak. Agar shunday bo'lsa, bunday tavba maqbul bo'lmaydi, chunki u Allohga tavba qilmagan, balki qasd qilgan g'arazi uchun tavba qilgan bo'ladi.